Samarqanddan uzoqlashmaymiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida pirotexnika vositasini otish orqali o'zga bir fuqaroning nogiron bo'lib qolishiga sababchi bo'lgan shaxsning ishi ochiq sud majlisida ko'rib chiqildi. Xo'sh, sudya qanday hukm chiqardi? Sud tafsilotlari haqida muxbirimiz Mutabar Nurmuhammedova so'z yuritadi. Samarqandlik bu yigit uchun o'tgan yangi yil hayotidagi eng mudhish kun sifatida muhrlanib qoldi. Yangi yil kechasi otilgan paqildoq oyog'iga kelib tekkan va jarohat olgan. Shifokorlar esa shu sabab uning bir oyog'ini kesib tashlashga majbur bo'lishgan. Salat o'tganda o'sha tamoza qilish maqsadida Jo'ram bilan va jiyanim 3 kishi borganmiz. O'sha yerda tamoza qilib o'tirgan paytimda pirotexnika vositasini portlatib yubordi. U kelib oyog'imga urdi. U narsa tishcha va tishchaning ichida oltin go'g'ib porox bilan yasalgan ekan. Oyog'imga kelib borgandan keyin balnisaga olib borishdi. Paqildoq paqillatganlar oz fursatli quvonch deb bir insonning hayotini tubdan o'zgartirib yubordi. Jarohatlangan yigit bir umrga nogiron bo'lib qoldi. O'sha kecha mening hayotimda eng og'ir kecha bo'ldi. Meni tekshirib ko'rgandan keyin oyog'imni kesishini aytdi. Chunki porox badanga bergan, u qonga o'tmasdan kesish kerak, chunki danish yana hayotda yashashingiz uchun deb shunday bo'ldi. Keyin 12 yanvar kuni operatsiya qilib oyog'imni kesib qo'yishdi. O'ylanmaganman, hali hayotim oldinda edi. 31 dekabr kuni tunda otilgan paqildoq qo'lbola usulida magniy va oltin gugurt aralashmasi yordamida tayyorlangan. Paqildoqni tayyorlagan 29 yoshli erkak uni odamlar orasiga tashlagan va shu tariqa paqildoq vozlik ayanchli yakun topgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan, qamoqqa olingan. Qog'ozdan yasalgan qo'lbola pirotexnika edi. Bilmadim uni ichini, men ko'rganim yo'q. Qiziqib olib ikkita panqillatganda bizga. Hammadan uzr so'rayman, mendan men. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudining ochiq sud majlisida o'yin qaroqlik ortidan bir kishini nogiron qilib qo'ygan yigitga nisbatan sud bo'lib o'tdi. Sudda jabrlanuvchi sudlanayotgan mahalladoshiga nisbatan davosi yo'qligini aytdi. Hech qanday davom yo'q, chunki buning bolasi kasal ekan. Shuni hisobga olib, shuni muvofiqatga olib suddan ozod qilishini so'radim. Aslida bu narsa kechirilmaydigan narsa, chunki odamning tanasi ketayotgan paytda bu yerda bebaho narsada bu ishdan azob chekayotgan paytimga kelganda men davomlay olmasdim. Endi hozir o'zimga keldim. Yaxshi, Xudoga shukr qilaman. Yuraman. Oyog'im hozir protez, bittasi yo'q. Eng oyog'im. Sud ikki tomon keltirgan dalillarni tahlil qildi, so'nggi hukmni e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 251-1 moddasi 2 qismi D bandi bilan 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Jabrlanuvchining sudlanuvchi Qahharovga nisbatan davosi yo'qligi inobatga olinsin. Mutabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.